Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Davlatimiz rahbarining ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini yanada oshirish, bu borada davlat va jamoat tashkilotlarining hamkorligini kuchaytirish masalalari bo'yicha bergan ko'rsatma va topshiriqlariga asosan shu kunlarda barcha vazirlik idoralari o'rtasida hamkorlik memorandumlari imzolanmoqda. Ayniqsa yurtboshimiz raisligida xavfsizlik masalalari yuzasidan o'tkazilgan yig'ilishda yoshlarimizni mamlakatimizning barcha sohalari uchun vatanparvar, o'z kasbiga sadoqatli, har tomonlama yetuk kadrlar zaxirasini shakllantirish yangi O'zbekistonni qurishdagi eng dolzarb masala ekanligi ta'kidlab o'tildi. Davlatimiz rahbarining aynan ushbu topshiriqlari ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi Andijon viloyati boshqarmasiga qarashli Andijon shahridagi 4-chi sonli kasb-hunar maktabi bilan hamkorlik memorandumi imzolandi. Joriy yilning 5-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kunduzgi ta'lim 3-chi o'quv kursi kursantlarining Andijon viloyati ichki ishlar organlaridagi bitiruv oldi amaliyoti boshlanishi munosabati bilan boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov rahbarligida yig'ilish o'tkazildi. O'tkazilgan yig'ilishda 47 nafar kursantlar, ularning ota-onalari hamda ularga biriktirilgan murabbiylar ishtirok etdilar. Yig'ilish avvalida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari so'zga chiqib, unda mazkur amaliyot O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining hamda boshqarma boshlig'ining tegishli buyruqlari talablari asosida tashkil etilayotganligi, har bir kursantga mutaxassisligi bo'yicha tajribali amaliyot murabbiylari biriktirilganligi aytib o'tildi. Yakunda akademiyada ta'lim olish jarayonida tengdoshlari orasida o'zining bilim va ko'nikmalarini o'zlashtirishi bilan alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir qator kursantlar va ularning ota-onalariga minnatdorlik xatlari hamda tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 10 noyabr kungi ichki ishlar organlari tizimida navbatchilikni o'tash tartibi to'g'risidagi 636 sonli buyrug'ining mazmun va mohiyatini shaxsiy tarkib e'tiborga yetkazish va ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi sohaviy xizmat rahbarlari, tegishli xizmat mas'ul xodimlari va hududiy ichki ishlar bo'limlari tashkiliy bo'linma boshliqlari ishtirokida kengaytirilgan o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Tashkil etilgan o'quv mashg'ulotida tashkiliy boshqarma boshlig'i podpolkovnik Sherzodbek Soyipov tomonidan ichki ishlar organlarida navbatchilikni o'tash tartiblari va ularning xizmat vazifalari bo'yicha atroflicha tushunchalar berib o'tildi. Shuningdek, o'quv mashg'uloti davomida boshqa mas'ul rahbarlar tomonidan ham navbatchilikni o'tash tartibi bo'yicha batafsil ma'lumotlar yetkazilib, barcha xodimlar ushbu buyruq talablarini vijdonan bajarishlari kerakligi yuzasidan muhim chora-tadbirlar belgilab olindi. Bir so'z bilan aytganda, o'tkazilgan o'quv mashg'uloti xodimlarning navbatchilikni o'tash tartib qoidalarini yanada yaxshiroq o'zlashtirishlariga xizmat qilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Asaka tumani Ergashobod mahalla fuqarolar yig'ini Obod mahalla, Obod ko'cha, Obod xonadon dasturi asosida o'zgarish kasb etayotgan hudud. Aholi uchun qulayliklar yaratilayotgan manzil. Qisqa muddat ichida uning ko'rinishi o'zgarib, aholining bir necha yillik muammolari hal etildi. Respublika ishchi guruhi Asaka tumani hududidagi ijtimoiy holati og'ir mahallalarda olib borilayotgan ishlarni o'rganib, aniqlangan muammolarni hal etilishi va yoshlarni vatanparvarlik ruhida tayyorlash bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirmoqda. Respublika ishchi guruhining Asaka tumanida Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, probatsiya xizmati boshlig'i polkovnik Sharof Uralov boshchiligidagi guruh tomonidan ham Ergashobod mahallasida avvalo fuqarolar uchun yaratilgan sharoit, aholining turmush tarzi, yashash holati o'rganildi. Xonadonlarga kirib fuqarolar bilan suhbatlar olib borildi. Shu o'rinda mahallabay tizimi asosidagi ishlar qay darajada olib borilayotganligi o'rganildi. Mahalla yetkiligi tomonidan aholi muammolarini hal etish va ularni rozi qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar ko'zdan kechirilib, taklif va tavsiyalar berildi. Hozirda bu kabi tadbirlar viloyat bo'ylab davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 21 dekabr kungi mahalla institutining jamiyatdagi rolini tubdan oshirish va uning aholi muammolarini hal etishda birinchi bo'g'in sifatida ishlashni ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlari to'g'risidagi 209 sonli farmoni ijrosi hamda mahalla yettiligining doimiy ravishda xizmat hududida bo'lishi, ishni xizmat hududidan boshlashni ta'minlash maqsadida profilaktika inspektorlariga tuman ichki ishlar bo'limlarida o'tkaziladigan ertalab va kechki yo'riqnomalar bekor qilinib, tuman ichki ishlar bo'limlarining rahbariyati tomonidan onlayn yo'riqnoma o'tkazish va shu orqali topshiriqlarni yetkazish yo'lga qo'yildi.
Buning natijasida profilaktika inspektorlari doimiy ravishda xizmat hududida jinoyat va huquq buzarliklarining barvaqt oldini olish, aholi muammolarini aniqlash va boshqa profilaktik ishlarni olib borishi ta'minlanmoqda. Xususan, Izboskan tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan namuna tarzida profilaktika inspektorlari bilan onlayn yo'riqnoma o'tkazilib, Izboskan namunasi joriy qilindi va eskicha yondashuvdan voz kechildi. Albatta, tizimga joriy etilayotgan bu kabi zamonaviy yondashuv profilaktika inspektorlarining aholi muammolariga o'z vaqtida yechim topishlariga va eng asosiysi xalqimizni davlatdan rozi bo'lib yashashlariga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Xabaringiz bor barcha hududlarda bo'lgani kabi, ayni kunlarda Andijon viloyatida ham jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish hamda viloyatni huquqbuzarlik va jinoyatdan xoli hududga aylantirish bo'yicha kompleks profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Andijon shahrida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan reyd davomida qator qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Tadbir davomida aksariyat haydovchilarga me'yoriy hujjatlari yo'qligi uchun chora ko'rilgan bo'lsa, ayrimlarga inspektorning qonuniy talabini bajarmaganligi uchun ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Davlatimiz rahbari qayd etganidek, bugungi kunda hamma ish mahallada, xalqimiz bilan birgalikda tashkil qilinmoqda. Bu tizim bosqichma-bosqich rivojlantirilmoqda. Unga qo'shimcha kuch, imkoniyatlar berilyapti. Bu albatta ham vakolat, ham mas'uliyat degani. Mahallalar davlatimizning eng katta zamini. Shu kunlarda respublika ishchi guruhi vakillari tomonidan Andijon viloyatining turli manzillarida tashkil etilayotgan o'quv seminarlarida ham asosiy e'tibor mahallabay ishlashga mas'ul bo'lgan xodimlar faoliyatini samarali tashkil etish va ularning hamkorligini ta'minlash hamda kasbiy faoliyati bo'yicha bilim va ko'nikmalarni oshirishga qaratilgan. Viloyatning Izboskan tumanidagi To'rtko'l mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan navbatdagi seminarda ham mahalla yettiligi faoliyati tahlil qilinib, hududda mahalla obodligi, xalq farovonligi yo'lida birdan bo'lib, hamkorlikda ish yuritish qanday natijalar berayotgani amaliy misollar bilan ishtirokchilarga tushuntirib o'tildi. Tumanning 3 sektor hududidagi barcha mahallalarda faoliyat olib borayotgan xodimlar uchun tashkil etilgan mazkur seminar davomida mahallalarda joriy etilgan bu yangi amaliyot ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarga yordam berish, aholi bandligi, jinoyatchilik, oilalarda zo'ravonlikning oldini olish va ijtimoiy muhofazasi singari hududdagi barcha masalalarni bir joyda hal etishda o'z samaralarini berayotgani ham ta'kidlanib, mahalla idoralari orqali ko'rsatiladigan davlat xizmatlari mazmuni to'g'risida hamda mahalla raisi, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli, profilaktika inspektori, ijtimoiy xodim va soliq inspektorining asosiy vazifalari kabi mavzular yuzasidan zarur ma'lumotlar va tushunchalar berildi. Tadbir yakunida esa barcha uchun mening mahallam, mening istiqbolim, mening taqdirim degan tamoyil hayotiy shiorga aylanmog'i lozim ekanligi qayd etildi. Eslatib o'tamiz, bu kabi o'quv seminarlari viloyatning barcha tuman va shaharlari bo'ylab davom etmoqda. Probatsiya hisobida turgan yoshlarning muammolarini o'rganish va ularni tadbirkorlikka jalb etish maqsadida joylarda hokim, sektor rahbarlari va tadbirkorlar bilan probatsiya hisobida turgan nazorat ostidagi yoshlarning uchrashuvlari o'tkazilib kelinmoqda. Xuddi shunday tadbirlardan biri Asaka tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhining hisobida turgan yoshlar bilan tadbirkorlar va hamkor tashkilotlar vakillarining uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tadbirda Yoshlar agentligi Asaka tumani bo'limi xodimlari tomonidan yoshlarga qanday turdagi imtiyozli kreditlar va subsidiyalar ajratilayotgani tushuntirilib o'tildi. Tadbirga taklif etilgan tadbirkorlar tomonidan biznes va yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha tushunchalar berildi. Uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiynayotgan muammolari bo'yicha savollarni o'rtaga tashlashdi. Muammosi bor yoshlarning masalasini hal etish choralari ko'rildi. Hozirda hisobda turgan yoshlarni yuqoridagi kabi muammolarni o'rganish va tadbirkorlikka yo'naltirish bo'yicha shahar va tumanlarda sektor rahbarlari va tadbirkorlar ishtirokida probatsiya hisobida turuvchi yoshlarning uchrashuvlari davom etmoqda. Joriy yilning 10-fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi o'tkazildi. Dastlab xavfsiz va tinchliksevar davlat tamoyili istiqbollari mavzusida Andijon davlat universiteti fuqarolik nazariyasi kafedrasi katta o'qituvchisi Zohidjon Hayitmatovning ma'ruzasi tinglandi. Unda yangi O'zbekistonning tashqi siyosatida tinchliksevar davlat sifatida jahonga yuzlanishi, mamlakatimizning tashqi siyosatida tinchlikparvarlikka asoslangan yuzaga keladigan ziddiyat va qarama-qarshiliklarni faqat tinch siyosiy vositalar bilan hal etishga qaratilgan yo'ldan borishi bo'yicha aniq misollar orqali batafsil ma'lumotlar
mahsulotlar yetkazildi. Shuningdek, xodimlarning jangovar bilim va amaliy ko'nikmalarini mustahkamlash maqsadida jismoniy va jangovar tayyorgarlik bo'limi tomonidan tayyorlangan videorolik namoyish etildi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi so'ngida shaxsiy tarkib e'tiboriga O'zbekiston 24 telekanali orqali efirga uzatilgan tahlilnoma ko'rsatuvi namoyish etilib, unda xodimlar o'tgan hafta davomida mamlakatimizda ro'y bergan eng muhim voqea va yangiliklar bilan yaqindan tanishdilar. Joriy yilning 10-fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ayubxon Rahmatullayev Andijon shahridagi 13-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib, farzandim uchun bir kun shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda ishtirok etdi. Tadbir davomida chet tillarini o'zlashtirish bo'yicha imtihonlarda qatnashib, xalqaro IELTS sertifikatlarini qo'lga kiritgan bir guruh o'quvchilarning ota-onalariga tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Shundan so'ng yoshlar va voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish. Bunda maktab, ota-ona, mahalla hamkorligini yanada kuchaytirish maqsadida o'qituvchilar, ota-onalar hamda mahalla yettiligi a'zolari ishtirokida ochiq muloqot bo'lib o'tdi. Tadbirda ayrim yoshlar va voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar va unga sabab bo'layotgan omillar ildizigacha tahlil etildi. Tadbir davomida jinoyat sodir etgan ayrim yoshlarning achchiq qismati aks etgan ta'sirchan videorolik ham namoyish etilib, farzand tarbiyasida mas'uliyatsizlikka yo'l qo'yishning oqibati mana shunday fojiali yakun topishi mumkinligidan barcha ogohlikka chaqirildi. Ochiq muloqotda ota-onalar ham so'z olishib, o'quvchilarning ta'lim tarbiyasi borasida o'zlarining takliflarini o'rtaga tashladi. Tadbir so'ngida o'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish va kasbga yo'naltirish tarbiyasi va o'qishida muammo bo'lgan o'quvchilarning ota-onalari hamda mahalla faollari bilan birga ishlab, muammolarni bartaraf etishga kelishib olindi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.